Allah Allah Allah. Kechalarga qoldim ey Allah. Deganda. Ha. Qizil ham avtobus qizil qiladi. Ha. Ha, bak. Xudo biladi, olib so'radingiz mana. Bularni bir paxali ertaga g'armas bo'lgan bilan ham nimasi donga bo'lmadi. Donni abir ham olib ketdi. Qolganini ham kapashaga oldi. Buli turganda. Bo'lib turgan. Tuxumini berami? Tuxumini beradi buloxira, masalan, bir joyi g'anmaroq, bir joyi mundoqroq bo'ladi. Tuxumini beradi buloxira. Tuxumiga tuxum qo'shmay tuxumini beradi. Samoni yaxshi, samon uchun o'rotdi, samoni bo'lmasa boshqa nimasini. Mana faqat endi umid samoniga-da. Bitta o'ziroq bo'ylari qadi baland o'sha. Ba'zi ba'zilarga yoqdi degan. Xo'p. Buni samoni uchun o'rotdingizlar, hay? He. Assalomu alaykum. Joni baxayr. Shukr. Qanday bu yengildi? Bu ko'p mayda ko'tarmas pushlarani. Yengil ham bo'ladi-da. He. Ya to'kilami, nima raqamgacha yengil ko'taribsiz buni? To'kiladi ko'p nim bo'ldi. He. Og'irlik qiladi. Qayerdan ko'tarib kelyapsiz buni? Baland gazidan. Yenishga pushlari zo'r bilanmi yoki chig'ishga? Aslisiga chig'ishga, He. chig'ishga ko'p saxt bo'ladi, chunki ko'tariladi. Hozir dehqonlar aytadiki, yenishga ko'p zo'r bo'ladi deydi. Hozir oyoq pishor keladi deydi. Yenishga ham zo'r bo'ladi, ko'targan ko'tarilgani ko'p charchadi. Ko'p charchatadi. Hozir sizlarniki yenishadimi? He. Qancha qoldi bog'larni xalos qildinglarmi? Bo'ladi degan. Nafar ko'p ko'rinadi balanga, ashar bormi? Yo, 4 nafar. 4 nafar. Kim kim o'radi? Shariklarmi? Yo, otam 3 ta inoq. Xo'p, maktab o'qiysizmi? He. Maktabdan xalos bo'lib bir kelasiz yo yangi ertamina kelibdingizmi? Yo, men pelanka Almorga o'qiyman. Xo'p. Bu yerga shu namozga kelgan sirotim aytdilar, tek ko'mak bergin kelish. Xo'p. Maktablaringiz vaziyati qanday edi? Yaxshi. Bug'doyni xalos qilib maktabga ketasizmi yoki ketasizmi erta? Ketaman juma ro'z. Juma ro'z holi mana bugun nimadi? Bugun dushanba. Holi ko'p bor vaqtga g'ayrihozir bo'lmaysiz. Qanaqa qilaylik? Otamizga ko'mak bersangiz ham, ko'mak bermasangiz ham bo'lmaydi degan, chunki Ha. otamizga ham saxt tushmasin. Ha. Hay boringki og'ir tushmasin oldingizga.